Assalomu alaykum qadrli bozorbonni kuzatib borishi bizning qadrli obunachilarimiz barcha kun xayrli bo'lsin. Biz bugun yana Jahon bozoriga tashrif buyurdik. Jahon bozorida bilasizlar, har payshanba katta bozor tashkiloti ishga tushadi. Bugun biz mana shu yerdagi eng go'zal va eng betakror bo'lgan stol, ya'ni o'zimizning zalimizga qo'yiladigan, kerak bo'lsa mehmonxonaga qo'yiladigan 10 kishilik stol-stullarga tashrif buyurdik. Bu yerda sifatlarini bemalol ko'rishlar mumkin. Bunimizning razmerlari 260x360 dedingizmi aka? 260x360 bo'ladi. Mana bu ko'rib turganinglar nimaga xon taxtdan o'tirdi desanglar, bu mana shu turgan mebellarimizni ustiga solinadigan qo'shimcha to'shaklari, adashmasam. Bunimizda 3ta tumbachasi ham bor, bir-biridan go'zal, o'ziga xos ishlangan. Buni sifatlari, bunimizning sifatlariga keladigan bo'lsak, bunimiz asosan sasnadan ishlangan. Ko'rib turibsizlar, ustidagi oynalari bor, gullari, xoshalari o'ziga yarasha. Aka, bunimiz narxi nechi pul? Ko'rib turgan, mana shu yerda ko'rgan komplektinglar 8.5 million so'm. Qo'pol qilib aytganda 8.5 million so'm topayotgan bizni ani bozorbonni kuzatib borayotgan qadrli obunachilarimizga hojakalar, boyakalar 8.5 million so'm sizlarni 2 kunlik rasotinglari, undan keyin mana shuni shunday uyga olib borib qo'yib bir kinoyni ham xursand qilib turaylik, hadeb choyxonada bolalar bilan osh yeyolmasa nima deysizlar? Ko'ryapsizlar, 8.5 million so'm kami bor kelishilgan holatda. Bunimizni xudo xohlasa dostavkalari, yetkazib berish xizmatlari barcha-barchasini qilib beramiz va qilib kelinayotgan akalarimizni o'zi orqa tomonda o'sha firmasida ishlangan. Aka, bunimiz dostavkalari qayergacha xudo xohlasa? Dostavkalari kelishilgan holatda bu ko'rayotgan ustiga tortilgan materiallarimiz bemalol namlatda bilan kirib qoldi deb artavorasizlar, bexijolat, nimasi yo'q. Buni sifatlari a'lo darajada. Kerak bo'lsa jahon miqyosidagi mebellar bilan raqobatlashadigan darajada. Men ko'rib turibsizlar. Boytog'olar, hojitog'olar, sizlar uchun ishlangan bu stol-stulimiz bemalol ko'rishlar mumkin. Endi bu tarafda biz kelganimizdan beri yo qadamimiz yo'qdi, yo sifat ko'pligi uchun, sifat zo'rligi uchun mahsulotga bo'lgan ehtiyoj zo'rligini hisobiga mana klientlar ham anchagina ko'payib qoldi. Bu tarafda ko'rib turganinglar ham mana o'ziga yarasha. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Charchamayaptimi? Ko'rib turgan bu to'plamlar ham o'ziga yarasha go'zal va bejirim ishlangan. Buni ham mana qo'shimcha to'shaklari bor. Bemalol o'tirganda o'sha divanga, stolga o'tiramizmi? Yumshoqqina buni ham solib qo'ysanglar bo'ladi. Bunimiz ham 10 kishilikka mo'ljallangan. Bemalol o'tirishlar mumkin. Buni ham tumbachalari, nima deydi, yumaloqchasi bor ekan? Ha, bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar, mana sifatlari zo'r ishlangan, o'ziga yarasha. Oyoqlarini ko'rasizmi, mustahkam mana displeydan bo'lgan taylari. Bunimiz ham asosan materiali, bu yerda ko'rsatadigan bugun jihozlarimiz asosan materiallar sasnadan ishlangan. Materiallari mo'yishli, bemalol kennoylarimiz yuvib, artib tozalashlari mumkin. Bunimizning narxi ham bir xilmi aka? Bunimizning narxi ham sizlar uchun 8.5 million so'm. Bu narx faqat jahon bozorida, ko'ryapsizlar. Eng qizig'ini aytaman, bu akamizni juda katta firmasi bor. Chunki dillerlik sohasi bilan ham shug'ullanar ekan akamiz, o'zining qo'l mehnatlari ancha muncha Toshkentdagi ko'rayotgan mebellarimizga raqobatligi 2 baravar teng kela oladi. Sababi o'tirganimizda yumshoqlik hisoblari va xontaxtamiz sifatlari. Eng qizig'i o'zimiz boy akalarimiz bor, gullarga qiziqadigan, obro'liroq tursin mehmonlar oldiga deganda mana ichlarida ishlangan bu gullarga alohida e'tibor beraverasizlar. Eng qizig'i yana bu yerdagi barcha mebellarni oldida qiroli bo'lib turgan bu mebellarimiz narxi men tush ko'ryapman deb o'ylayapman. Hali ham iloyim 10 kun bo'lsin 8.5 million so'm. Qo'pol qilib aytganda bir oyda 300-400 ming so'mlik semichka chaqib qo'yasizlar. O'sha semichkaning pulini to'plasanglar 8.5 million so'm bo'ladi. Mana shuni olib uyga olib borib yangi joylab qo'yasizlar. Jahon bozoridagi mebellar ichida shoh bo'lib turgan mebellarni ichidaman hali ham. Bunimizni sifatlari, xonaga masalan qorong'i xonaga olib kirsangiz ham yorug' qilib yuboradigan ranglari bor ekan. Sababi mana ko'rib turgan bu mebelimiz, komplekt stol-stulimiz o'ziga yarasha gullari, xoshalari bir-biridan go'zal. Eng qizig'i xonaga yorug'lik baxsh etadigan rangda. Bunimiz ham 10 kishiga mo'ljallangan asosan, lekin bunimizni 3ta o'tiradigan qo'shimcha o'tiradigan tumbalari bor, ya'ni tumbachalari, ustochalari bor. Bunimizni ham narxi ne ko'zim ochamishlar, uxlamayapman, yaxshilab qaranglar, 8.5 million so'm.
8.5 million so'mga hayratlanyapman ochig'i. Bu mahsulotni olganda sifat darajasi, bunda ishlangan bejirimliklar, qo'l mehnatlari juda o'rni-o'rnida. Go'zal qilib ishlangan. Buni bizda dastavkalarga keladigan bo'lsa, dastavka xizmatlari kelishilgan holatda ekan. Jahon bozoriga tashrif buyurishingiz bemalol mumkin. Jahon bozoriga kelganingizda narxlarini va o'zingizlar sifatlarini tekshirib olishingiz mumkin. Bularni bemalol artib ishlatsangiz bo'ladi. Sababi bularni hammasi materiallar moyshi dedi akamiz. Moyshi. Bundan tashqari xonadonlarga agar menga komplektni kattarog'i kerak, bundan kengrog'i, bu rangdan boshqasi kerak deydigan bo'lsanglar, telefon raqamini qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilsanglar, uylarda joyiga qarab, eniga, bo'yiga qarab turib yasab berish imkoniyatlariga ham ega ekan. Akamizning telefon raqamlarini qoldirib o'tamiz. Aka, telefon raqamlaringizni aytib olasizmi? 90 217 217 7202 qo'shimchasi aka. Yana bitta 90li 269 3919 xullas qaram bolam anchadan beri siqilib qoldim, bir yumshoqroq stolda o'tirib kelyapti meni ham deydigan otaxonlarimiz o'g'ilchalarga aytdi, bu videoni ko'rgan bo'lsanglar telefon raqamini aytinglar, bir olib kel, bir yumshoqqina stolda o'tiray meni ham deb mana shu aytingan telefon raqamlarni ekranda ko'rib turgan telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Doim biz sizlar uchun qayg'uramiz, sizlar ham biz uchun qayg'uringlar. Sababi uyda o'tirib chiroyli kommentariya, bitta layk bosib esdan chiqmasin. Hoji tog'alar, aka-ukalar, opa-singillar, boringlarga shukr, biz xayrlashmaymiz doimgidek, ko'rishguncha deb qolamiz. Sababi biz sizlarga sifatli va o'zimizning Andijondagi arzon mebellarni abzor qilish bilan olib boramiz. Sizlar uyda o'tirib kommentariya, layk. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doimgidek 50 mingga yaqinlashib qoldik. Oz qoldi. Sog'a egasini kutyapti. Omon bo'linglar.